Assalomu alaykum azizlarim, mehri qaynoq insonlarim. Tinglab borayotganingiz kutilmagan qo'ng'iroq loyihasi. Mikrofonlar qarshisida sevimli boshlovchingiz Nodira Begim. Bizning loyihamizga bir nechta tabrik xatlari kelib tushgan ekan. Keling ulardan bir nechtasini o'qib eshittiramiz. Qani ketdik. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Fatimaxon opajon, siz bilan bog'landikmi? Ha, hamdammi? Bezovta qilib qo'ymadikmi? Yaxshimisiz? Sog'omomisiz? Ha, rahmat sizni. Yaxshi, rahmat. Ayni damda sizni kutilmagan qo'ng'iroq loyihasidan bezovta qilib turibman. Siz bilan to'g'ridan-to'g'ri jonli muloqotda bo'layotgan boshlovchingiz Nodira Begim bo'laman. Ha, tanidim, Laylo, yaxshimisiz? Opajonim, bugun sizning shukronalik, shodiyonalik, quvonchli kuningiz ekan. Ha, rahmat sizni. Bu kun munosabati bilan sizni Allohimga chin ne'mat, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xolis ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ha, rahmat kattakon, rahmat. Shukronalik ayyomingiz ayni damda qarshi olayotgan muborak yoshingiz bilan samimiy muborakbod etaman. Rahmat. Rahmat. Yomon bo'lmasin. Orzu qiling, armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta. Alloh yo'lingizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin. Ado aziz boshingizni silasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, Laylo, rahmat kattakon. Akasiz. Bugun fayzli kunda qarshi olayotgan shukrona kunlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi niyatlar ko'zga ham qamroq bo'lsin, doim. Akasiz. Muborak bo'lsin. Rahmat. Joningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin, opajonim. Rahmat kattakon, rahmat. Sizni go'zal tarzda tabriklash va sizni yanada xursand qilish maqsadida yaqinlaringiz tomonidan loyihamizga ajoyib tabrik xatlari kelgan ekan. Rahmat, tabriklar. Bunday dilnomalarni, tabriknomalarni qaysi bir yaqin insoningiz yuborgan bo'lishi mumkin? Rahmat. Yaqinlarim bo'lsa kerak, hamaqanda shuruvlar. Men bilmadim hozir kim. Taxmin Xotinimmi, Irodami? Yo'q. Keyin Zuhrami? Qaysi bir singlingiz bo'lishi mumkin? Boshqa bir singlingiz? O'g'laymi? Yo'q. Zuhrami, egizagim Zuhrami? Yo'q. Sizni qiynamagan holda o'zimiz ayta qolaylikmi? Ayting, mayli. Sizning eng yaqin insoningiz, singlingiz Madinaxon nomidan loyihamizga tabrik xatlar yetib kelgan. Rahmat Madinaga. Mana shunday yaqin insonlaringiz vaqtiga sog' salomat bo'lib yuring. Rahmat kattakon, aytganingiz kelsin, yaxshi niyatlar ko'zga ham tabriklaganlarga ham rahmat kattakon. Qizingiz ruxsat bersangiz, singlingiz Madinaxon nomidan tabriknomalarni, dilnomalarni Alloh qodir qilganchalik o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum Fatimaxon opajonim. Men sizni qanchalik yaxshi ko'rishimni, hurmat qilishimni ifodalash uchun so'zlar ojizlik qiladi. Siz mening hayotimdagi eng ulug', eng bebaho insonimsiz. Mening mehribon panohimsiz.
eng yaqin do'stim, eng ishonchli maslahatchimsiz. Sizning har bir Rahmat. so'zingiz, har bir ishingiz qalbimga quvonch baxsh etadi. Bugun siz uchun eng go'zal, eng baxtli kunlardan biri tavallud ayyomingiz. Bu kun nafaqat siz, balki biz uchun ham muhim. Chunki shu kunda siz kabi eng aqlli, saxiy, oqila, sabr-toqatli va hamma uchun qo'llarini ochib yordam berishga tayyor bir inson, ya'ni siz dunyoga kelgansiz. Opajon, hayotimizda sizdek mehribon insonning borligi bizning eng katta baxtimiz. Meni har doim himoya qilib, yaxshi kunimda ham, og'ir damlarimda ham yonimda bo'ldingiz. Siz nafaqat opa, balki hayotimdagi eng yaqin do'stim, sirdoshim, har doim maslahat bera oladigan yagona insonimsiz. Sizning mehribonligingiz, saxiy qalbingiz va yaxshi niyatlaringiz albatta o'zingizga ming ortig'i bilan qaytsin. Yaxshiliklaringiz mukofoti sifatida Alloh sizni hamisha sog' salomat, baxtli, xotirjam va shod-xurram qilsin. Farzandlaringizning kamolini ko'rib, ularning tarbiyasidan, odobidan, ulkan yutuqlaridan faxrlanib yuring. Doimo duolarimda siz opajonim. Hayotingiz faqat quvonch, shodlik va baxt bilan to'lsin. Har bir tongingiz shirin tabassum bilan boshlansin. Kunlaringiz esa xotirjam va osoyishta o'tsin. Siz biz uchun doim eng aziz, eng suyukli inson bo'lib qolasiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, mehribon opajonim. Rahmat, kattakon rahmat Madinaga ham. Yonimda Yaxshi niyatlari doimo o'ziga o'zi hamroh bo'lsin iloyim, ota-onasining baxtiga ilohim sog' salomat bo'lib, eng baxtli ayollardan biri bo'lsin iloyim. Rahmat sizga ham Leyla. Rahmat kattakon. rahmat. Yonimda doim parvona bo'lgan, betob bo'lsam boshimda turgan, ko'z yoshlarim kulgu ortidan sezgan jonimning huzuri jonimdir opam. Men bo'lganda ham meni tushungan. Qo'polligim ortidan ko'p og'ringan, ketganida juda o'rni bilingan. Jonimning huzuri jonimdir. Yuragimning bir parchasi, ko'taraman uni zardasin, hech ham ozor bo'lmasin. Jonimning huzuri jonimdir opam. Berolmasamda mehrimni, sochib yana zehrimni, bo'lagan doim zehnimni. Jonimning huzuri jonimdir opam. Opajonim, sizni chin qalbimdan yaxshi ko'raman deya tabrik xatlarini yo'llagan ekanlar. Rahmat kattakon rahmat. Mana Madina bilan birgamiz mana hozir. Singlingizning samimiy dil izhorlari ko'nglingizdan joy oldi degan umiddamiz. Rahmat kattakon. Opajonim, ayni damda ijodiy guruhimiz tomonidan suhbatimiz yozib olinmoqda. Shuning uchun oila a'zolaringiz, boshqa bir yaqin insonlaringiz uchun ham dil izhorlaringiz bo'lsa eshitamiz. Rahmat Layla, kattakon rahmat sizga ham. Madinaga, Bohir opamga, onajorimga rahmat. Mayli opajonim, aytganingiz kelsin. Rahmat sizga ham. Kayfiyatingizni oz bo'lsa-da ko'tara olgan bo'lsak, biz bundan xursandmiz. Rahmat, kattakon rahmat hammaga. Ota-onamga, farzandlarimga, turmush o'rtog'imga, hammaga rahmat deyman. Bugun uchun men uchun eng unutilmas kun bo'ldi. Rahmat kattakon Layla. Mayli opajonim, doimo kulib yuring, yuzingizdan tabassum arimasin deb qolamiz. Siz uchun maxsus qo'shig'imiz ham bor edi. Marhamat.
bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar ayting etni. Yiroqmiz ammo yaqin ko'ngillarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda. Hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Yo'qdir sira armonimiz. Shodliklarga to'la o'tdi har onimiz. Parvarishni qoyil qildi bog'bonimiz. Bitta bog'ni go'zal atir gullarimiz. Oshiqamiz bir-birimiz ko'rmoq uchun. Guringlashib mazza qilib kulmoq uchun. Bolalikni eslab mazza qilmoq uchun. Shunaqangi qalbi qaynoq jigarlarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz,